Assalomu alaykum hammaga, bizlarni kuzatib borayotgan obunachilarim. Hammaga xayrli kunlar bo'lsin. Akalar, men Qorasuvdaman. Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumani Qorasuv shaharchasidaman. Ya'ni Farruh beyni xonadonidaman. Farruh beydan sotiladigan 18 dona Rossiyadan kelgan buqalari bor. Akalar, pul tugatishga bo'ldi. Ha. Joy bo'shatishga bo'ldi. Adashib ketdim, uzr. Joy bo'shatishga Farruh bey berib yubordi. Xudo xohlasa yana yangilik qilamiz, aka. Joy bo'shatishga beraman dedi. Pul ikki partiyada buqalar ko'rsatdim, akalar. Pullar nihoyatda yengil bo'ldi. Katta kichik qilib ikkiga bo'lib ko'rsatdik. Dona olganga ham 18 tani 18 kishiga beraveraman deyapti. 18 tani bir kishi olganga ham beraveraman deyapti. Pullar nihoyatda yengil bo'ldi. Akalar, 28 aprel kunida turibmiz. Hafta kuniga dushanba, 2025-yil. Qorasuvga kelaverasizlar. Xudo xohlasa pullar zo'r bo'ldi. Rahmat hammaga. Sog'ligini so'raysizlar, yeb ichishni so'raysizlar. Mana, akalar. Sog'ligini qanaqa, yeb ichish qanaqa deb juda ko'pchilik. Birontasi o'ylanib turgani yo'q. Hammasi o'ylab turibdi. Shopratib yeb yotibdi yemlarni, o'tlarni, akalar, mana. Biz boshladik, akalar. Farruhbek, charchamayapsizmi? Assalomu alaykum, kelin. Alaykum Jalolbek assalom. aka. Uzimsiz. Kayfiyatlar yaxshimi, charchamasdan? Charchamasdan. Yaxshilayapsizlarmi? Ha, rahmat, aka. Ancha yengillatib qo'yibsiz-ku. Ha, oz qoldi, aka. Xudo xohlasa inshaalloh. Akalar, mana Farruhbek Rossiyadan borib buqalarni olib kelgan. Buni xabari bor. Qanday bilamiz desalar, Telegram kanalida dumaloq video qilib tashlab turdi. Qaydan olingan, qachon olingan, holatlarni hammasini ko'rib turgansizlar. Shu buqalarimiz, akalar, xudo xohlasa 58 tayda, 58 dedi, ha. 18 ta qoldimi? 18 ta qoldi, aka. 18 ta qolibdi, akalar. Demak, hisobingiz chiqib bo'ldi. Ha, hisobimiz chiqib bo'ldi. Maydasini sotdik, aka. Ha, o'tgan safar endi tanlab olish 25, 26 dedik. Endi hisob chiqmagandi-da. Ha, misol maydasi qolganda kattasi sotilib, maydasini yengilroq chiqarardi, aka. Ha, kattalaridan qoldi. Ha, kattalar ichidan ham sotilgani bor. Endi bularni, aka, yengilroq qilib qo'yamiz. Yengil qilib Maqsad beramiz, a? bo'shatish, yana olib kelamiz, aka. Joy bo'shatishga Joy beraverasiz bugina. bo'shatishga, ha, aka. Akalar, mana joy bo'shatishga Yengil xudo qilib, xohlasa aka. sotamiz. Xudo Xo'p, xohlasa. ikki bo'limda ko'rsatamiz, akalar, buqalarni mana. Bu birinchi bo'lim, bu ikkinchi bo'lim, Ikkinchi bo'lim, ha. Ikki bo'limda ko'rsatamiz. Xo'p, bo'lim. Farruhbek, sekin yurgizaveraylikchi. Aka, mana birinchisiga mo kichkinasini aytay, ha, aka. Hozir Farruhbek, zotlarni aytib o'taylik bir Bu qator. yerda, aka, Greenford bor. Xo'p. Ha, Simmental. Simmental bor. Bitta kalmoy bor buni ichida. Kalmuk смешанный ekan, Ha, a? Смешанный. Mana. Qorasidan. Akalar, Undan kalmukni keyin mana YouTube'da ko'rib boryapsizlar, nihoyatda kuchli Mo ham buqalar. o'zini g'astur sortiga gibridda. Gibrid bu ham, a? Ha, mana ikki dona Mickey Mouse bor, aka. Greenford. Unda ham bitta u targ'il katta kalmuk bor, aka. U ham gibrid. Bunga xudo xohlasa alohida bo'lim, Ha, alohida alohida vaqt bo'ladi. ajratamiz. Hozir mana shular haqida gaplashsak. Bu yerda nechta bor mashq quramiz? Bu yerda bitta, ikkita, uchta, to'rtta, besh, olti, yetti, sakkizta ekan, aka. 8 dona. Sakkizta, ha. Akalar, bo'ylarini 1.15 baland ko'ryapman. Ha, 1.15dan baland, aka. Baland. 1.20liklari ham bor ekan. Bor, Allohu ichida, a'lam, aka. bor. 1.20ligi bor. Eng kichigi mana shu, aka, mana. Eng kichigi mana shu. Mana shunisini ko'ring, aka. Bittaga xaridor bo'lib qolsa, Farruhbek. Ha, bo'ldi, bitta olaman deganga mana shu bitta отдельный si bor, aka. O'zi kichikrog'idan deganga, aka. Kichikroq deganga. Ka jonivor. Ushatamikin? Oppa, ushadi. Mana, aka. Ay, jonivor. Mana, aka. Orqalarini ko'rsating, aka, oyoq qo'llarini. Bittasi mana shunga xaridor bo'ldim, Farruhbek. Olib kelaver deganga. Akalar, ma'lumot uchun aytaman, bir haftadan oshdi buqalar kelganiga. Kelgani, ya, yeb ichishini sinab qo'ydik, Sinab aka. qo'ydilar, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. 48, 58 dona kelgan, mana 18 18 dona. 40 tasi sotildi, akalar. Mana pullari ham aniq bo'ldi. Ko'tarasiga, donaga ham yengil berib yuboraman deyapti, xudo xohlasa. Pulni arzon qilib. Joy bo'shatishga sotamiz Joy bugun, aka. bo'shatishga. Bugun yengil joyidan, aka. Inshaalloh. Inshaalloh. Gap yo'q. Nech pul? Mashinasini 18,5. Xayri bor, aka. Xayri bormi? Ha, bexayr ish yo'q, aka. So'rashib olaveradi. So'rashib oladi. Gap yo'q. 17 ga bo'ladimi, Farruhbek? Yo'q, kam bo'lib qoladi, aka. Qancha qo'shadi? 18 million so'm bo'lsa beramiz, доставка qilib beramiz, aka. 18 ga доставка si. 500 ming so'm qo'yib beramiz. Vodiy bo'ylab yetib boradi. Yetib boradi, ha. Vohaga kelishasiz. Vohaga kelishamiz. Bo'ldi. Ki bularichi sekin. Bulardan, aka, mo bitta, aka. Hop, Mo bitta, hop. mo ikkita, aka. Sekin yurgizaveraylik. Eplab olyapmiz, Mana shu joyimiz ikkita, ichi aka. torroq, akalar. Mana mo ko'ring. Mo ikkita. Aha, Ikki. ikkita. Mana aka, mana 3 ta aka. 3 ta. 3 ta. Mo ham ash kalmimi bir narsasiga gibridda. Gibrid. 4. Mana shu 4 ta aka. Hop, to'rov qani? Bismillah. To'rov 21 million so'mdan aka. To'rovni ajratdik akalar. To'rov 1 21 2 million. 3 4 mana akalar. 21 milliondan xayri bor, Farruxbek. Bor. Joy bo'shatishga bering bugun. Bor. Bo'laverami? Bo'laveradi. Akalar, xulosa o'zlaringdan mana ko'raverasizlar. 21 milliondan narx российский buqalar. Zo'r narx. Mana shu qorani ham qo'shib beramiz aka. Manochi mana qo'shildi. Bu отдельный. Bu boshqami? Ha, Chi bo'ydorroq ekan bu. Ular bo'ydorroq. Bo'ydorroq ekan bu. Gapiring mana shuni. 22 million so'm. Xayri bor. Xayri bor. Bu. Bu ham aka. Bu ham 22 xayri bor. Xayri bor. Ana kalmikchi. Kelishamiz aka. Mo uni ham mana shular qatori 21 million so'm. 20 million 5 million xayri bor. Gap yo'q. Akalar, mana eski obunachilarim meni kuzatgan, ko'rganlar biladi. Farruxbek xonadonida turibman. Bu yerdan yarim kunda 70-70 ta mol sotilgan kunlar ham bo'lgan. Ha? Nihoyatda bir barakali ferma bu yer. Xudo xolasa. Ulgurmay qolganlar qancha bo'lardi? Xudo xolasa mana. Bu hansirayapti demasan aka, mo issiq bo'lyapti, ko'ryapsiz aka. Ha, issiqda. Issiqdalik uchun. Bo'ldi. Demak, bularni to'liq gaplashdik. Hammasini aytilgan narxdan xayri bor. Xayri bor, ha. Xayri bor, Bexayri o'tib ish yo'q beradi. Aka, so'rashaveradi. Vodiy bo'ylab akalar, Доставка si bor. Доставка si yetkazib berish bor. Yetkazib beramiz. Vohaga kelishaverasiz. Kelishamiz. Gap yo'q. Xo'p, bu partiya haqida to'liq gaplashdik, keyingisiga ketaveramiz. Ketdik. Xo'p, Farruxbek, Bu yerda aka bitta limuzin bor. Mana shu. Ha. Mana bitta Mickey Mouse. Mickey, hop. Ha, Mo ham bitta Mickey Mouse aka. Moyam Mickey. Ha. Hop. Mana aka, boshini hozir men haydadimda. To'qol ekan. Ha, to'qol. Voy jonivor. Kuchli narsa ekan mana shu egizamchi. Mickey ham kuchli ekan. Aha. Bular shahlik 2 donalar bor o'zi ichida aka, qolgani 2 dona shahlik, qolgan hammasi to'qol. To'qol, ha. Shahliklari ham yaxshi narsalar aka, kuchli o'zi. Mana ham kuchli ekan, Farruxbek. O'zi yerda hammasi zo'r, xudo xohlasa aka. Xudo xohlasa. Xo'p, Mickeylarni ikkovi juft bittasi olib kelaver deb qolsa, ikkovi Mickeyni. Aka, ikkovi Mickey Mouse 23 million so'mdan. Xayri bor. Xayri bor, bexayri ish yo'q aka. Aha. Endi bu sodada talashib oladi baribir aka. To'g'ri, talashib tortishib olinglar akalar. So'raganda aybi yo'q. So'raganda ayb yo'q, talashib tortishib, iloji bo'lsa kelib qo'lini mahkam qisib olinglar buni. Shu paytgacha xudo xohlasa bu yerda juda ko'p mollar sotilgan. Bundan keyin ham sotiladi inshaalloh. Mana bitta-bitta o'tkazib ham beraveramiz aka, O'tkazaylikchi. ko'rsalik, ko'rmay qoldim, videoga ham bo'lib qolibdi emas aka, mana. Ketdi. Mo oxvosh bitta aka. Bitta, Mo o'tdi. ikkita aka. Ikkita. Aha. Bo'ylari Mo akalar uchta 15 aka. dan biladi. Mo uchta qiziq. Mana yo'q, mana Ha. ko'ra olsan aka, mana. Aha. Bularni keyin bitta aytib beramiz aka. Katta narsalar aka. Mana aka oxvoshni zo'r urug'likka olaman desa aka. Oo. O'novi zo'r aka. Aha. Mana aka bitta-bitta ko'rishsin aka, hali o'tkazib. Ko'rmay qoldim men videoda demasin. Aha. 10 dona bor bu yerda. Ha, 10 dona aka. Aha. O'zi mana aka. Ketdi bu ham. Ekranga sig'mayapti. Miki ketdi. Oqbosh ketdi. Ketdi. Hop, Aka, oqboshlarda ikkita kichikrog'i bor. Mana bitta chekadagi aka. Hop. Mana Mana shu ko'rsating. chekadagi. Ha. Hop, yana bittasi. Hozir mana haydab beray aka. Ka. Mana ikkinchisi aka, mana o'rtada turibdi aka. Aha. Mana aka. Ikkinchisi. Mana u birinchisi, mana u Ikkinchisi, ha. ikkinchisi. Ikki oqboshga xaridor bo'lyapti. 23 million 500 ming so'mdan. Tanib olsin aka, mana o'zi yelkasida mana qizil Qizil yelkasi, sirg'a ha, ilingan ikki O'ni aka bittasi. Ikkovi qizil ekan, jup ekan bular, ha? Ha, 23 million 500 ming so'm. 23 million 500 mingda. Xayri bor. Xayri bor. Aha. Bexayri shu. Gap yo'q. Katta kichik qilib aytadigan Aka, bo'lsak, mana yerda bitta ikkita aka, mana bitta mo chekada, mana ona limuzinni oldida turib, mana o'zi kirdi aka. Ona. Hop. 1 2 3 mo 4 ta. Aha. Mana 1 2 3 4 ta bo'lyapti aka. Aha. 24 million so'mdan. 24 million so'mdan. Xayri bor. Xayri bor. Bexayri ish yo'q. Xayr bo'lgancha sotiladi-da bu yerda. Chakana mol sotiladimi? Endi akalar, mana kommentariy yozishga boshqaga hech ham shoshilmaymiz. Mana o'zlari og'zi bilan aytyapti. Aka, baribir so'rashib oladi xaridorlaringiz, obunachilaringiz. Telefon qilaverasizlar, Ha, telefon hammasi qilaveradi. kelishtirib beriladi. Kelishmaydigan ishni o'zi yo'q, xudo xohlasa. Yo'q, Kelishib, norozi qilish yo'q aka. odam norozi qilish yo'q, Rozi bo'lib bersa olamiz biz ham pulini xudo aka. xohlasa. Gap yo'q. Xo'p, nima qilamiz endi? Ko'tarasiga ham beramiz. Ko'tarasiga ham beramiz aka. O'zi 18 dona atiga. 18 dona. Atiga 18 dona buqalarimiz bor akalar. Bir kishi olib qo'yapti. Agar hozir bu videoda dona-dona o'tkazib olishimizdan maqsad Ha, hech mana kim deb xafa ko'rib bo'lmasin qolsin. deyapmiz-da. Ha, aka, haligi ko'rmay qoldim, yurgizmabsan degan ham bo'ladi ichida mana. Aka, haydasa o'zi bitta-bitta ham o'tadi aka bizlar. Keyin ham haligi dona olganda xafa bo'lmasin deyman. O'sha uchun hammani ko'nglini olaman men. Xohlasa bittadan olsin, xohlasa ikkitadan olsin. 18 kishi bo'lishib olsin-da. Xohlasang bo'lishib olsin aka. Gap yo'q. Xo'p, demak, 18 tani ko'tarasiga aytamiz. 18 tani ko'tarasi 22 million 300 ming so'mdan bersak. 22 million 300 ming so'mdan. Mana o'zi mana partiyani olaman desachi. Mana shuni o'ziga ham aka 23 million so'mdan bersak. 23 milliondan. Xayri bor. Xayri bor. So'raladi. 10 donani olganga 23 million xayri bor ekan. Mana. Mana uni o'zini olaman desa 8 tangiz. 8 tanimi? 21,5 million so'mdan aka. Xayri bor. Xayri bor. Ikkovini qo'shsak, 22 million 300 mingdan bersan aka. Ikkovini qo'shsak 22 million 300 mingdan. 300 ming 18 tasini. 18 tasini. Zo'r bo'ldi xolos. Qo'lni bering. Mana aka. Olgan ham sotgan ham Alloh barakasini barakasini bersin. Akalar, xudo xohlasa atiga 18 dona buqamiz qolgan bor. Kelaverasizlar, bitta ham sotiladi. Xudo xohlasa ko'tarasiga ham to'liq yoritib Ha, aka. bo'laveradi. Farruh xonadoniga kelgansizlar, kelaverasizlar. Bu yerga nihoyatda juda ko'pchilik kelgan molga. Mana ekranda orqasida mehnat qiladiganlar bor aka. Ko'rinmaydi, mol olib keladiganlar aka bular ham. Ey, gap yo'q. Qo'ng'iroq qilaverasizlar Bizga bo'lib qolsa shular chiqaradi aka. Inshaalloh. Ha, aka. Inshaalloh. Bolalar aka bilamiz. Yana yangiliklar qilamiz, xudo xohlasa. Ha, xudo xohlasa aka, mana shu kunlarda kelib qoladi yana aka. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Lekin akalar, mana shu buqalar pul bo'shatishga nihoyat yengil bo'lib Ha, aka, bu yog'i hisobimiz chiqdi aka. Misol kattalar sotilib ketgan bo'lganda, maydasi qolsa, maydasini yengilroq qo'yardi aka. Endi biz ham birinchi desimiz aka, birinchi partiyamizda. Birinchi marta olib keldik endi. To'liq video ishlab turganda, endi Qirg'izistondan ishlardi aka. Endi Qirg'iziston yopilib qolib, endi ashoqqa Rossiyadan harakat qildik aka. Gap yo'q, zo'r bo'ldi. Akalar, qo'ng'iroq qilaversa, quyida ikkita raqamni qoldiryapman. Farruhbek, rahmat sizga. Xo'p aka, sizga ham rahmat aka. Kelaverasizlar akalar. Kelaveradi aka. Xudo xohlasa arzon bo'lib ketdi.